Atiga 25 ming so'mga farzandingizni kiyintirib ketishingiz mumkin. Videoni boshlashdan oldin manzil tushuntiraman. Manzil Chilonzor tumani, Aygen chorrahasi, Globus Mall savdo markazining ichida Yashin Kids do'konimiz bilan Undan do'konimiz. tashqari 400 ming, 500 ming, 300 ming, 200 minglik tovarlarni 59 mingdan qilib yuborganmiz. 1 yoshli va 14-15 yoshli farzandinglar bo'lsa, bemalol do'konimizga kelaveringlar. Premium sifatdagi tovarlarning barchasi klientlarimiz uchun скидка da. Qaranglar, boya aytgan 25 minglik tovarlarim mana bular bo'ladi. Bu yerda kim kimlarga bor shunda? Qizligi ham bor, o'g'il bolaligi ham bor. Narxi Xullas, 25 bu yoqda ming. 2 yoshdan boshlab 12 yoshgacha bo'lgan qiz va o'g'il bola farzandinglar uchun tovar topsanglar bo'ladi. Mana bularni qaranglar, как yubkachaga o'xshab turadigan shortichalarimiz, ranglari, razmerlari bilan. Undan tashqari mana bunaqa modellarimiz bor, muzdekkinada, asalcha turadi kiygizib qo'yganinglarda. Undan tashqari jinsi shortiklarimiz, shimlarimiz qo'yilmisizlar, вообще zo'r. Mana bularni qaranglar sizlar endi. Anu tovar ko'pligi uchun olish qiyin bo'lyapti. Mana bunaqa двойка larimiz ham 25 mingdan, tasavvur qilyapsizlarmi? Xullas, mana shu nima ko'rayotgan bo'lsanglar, bularimiz ham 25 mingdan. Undan tashqari mana bu o'rta qatordagi futbolkalarimiz borda, двойка si emas, futbolkasi mana. Premium sifat, materiali вообще zo'r, qizlar, Xitoyda ishlab chiqarilgan, 25 ming so'mdan qo'yilmisizlar. Ammo bunaqa двойка li variantlarimiz bor, shortiklari bilan двойка larimiz 59 mingdan. 180 200 minglik двойка lar. Undan tashqari do'konimizdagi qolgan tovarlar 59 mingdan, faqatgina bu tomonimiz narxi 99 mingdan bo'ladi, to'g'rimi? Mana shu tomon 99 mingdan, qolgan tovarlar 25 ming va 59 mingdan bo'ladi. Sharti bir dona tashrif buyurgan odam bizga obuna bo'lgan bo'lishi va eng kamida ikkita Ikkita. tovar xarid qilish kerak. Xuddi shunaqa. Kelsanglar, bemalol farzandinglarga shunaqa zo'r zo'r tovarlarimizni olib ketaverasizlar. Bunaqa shalvarli variantdagi двойка larimiz ham bor. Bular ham 200 mingdan kam sotilmagan, o'rtoqlar, chunki sifati rostakasimiga zo'r. Har xil расцветка dagi variantlar bor, razmerlari ham bor. Mana расцветка lar bilan to'ldirib qo'yganmiz. Agarda shalvar kiyish xohlamasa, так yozgi bularimiz. Bunaqa Bu shortikli aksiyadan variantlar. Foydalanib biz o'zimiz ham o'g'limizga 3 yillik kiyimini qilib oldik. Sizlar ham foydalanib qolinglar. Реальный topayotgan pullaringlarga ichinglar kelsin. Rahminglar kelsa, ichinglar achisa, joy joyga sarflamoqchi bo'lsanglar, Yashin Kidsga tashrif buyuringlar. Xo'p, доставка xizmati 12 ta viloyat va Qoraqalpog'istonga ham bor. 90 lik kod bilan 046 12 06 bo'ladi. Qaytaraman, 90 lik 046 12 06 bo'ladi. Eng kami ikkita tovar oling. Bo'ldi, aksiyamizdan foydalanib qoling. 59 mingdan подписка bosib kelishni ham unutmanglar. 250 minglik premium sifatdagi shunaqa shimlarimiz, brend va brend yozuvlarini qaranglar. Qizlar, бирка larni ham ko'rsanglar bo'ladi. Xitoy ikki, qizlar. Hamma joyda 200 mingdan yuqori narxda sotiladi, lekin bizada mana har xil modeldagi variantlarini 59 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Bu yerda shunaqa chiroyli tovarlarimiz joylashgan, qizlar, mana bularni chiroyligini Xo'p, qaranglar. Рекламный pauza bo'ladi. Поиск dan Yashin deb qidirsanglar, Yashin Kids profilimiz chiqadi. 21 mingta odam bor. Подписка ni bosasizlar va bu yerda mana biz haqimizda ma'lumotlar bor. Telegram kanalimiz bor. Telegram kanaliga obuna bo'lasizlar. Mana admin raqami bor, 90lik 046 12 06 ko'rinyaptimi yoki mana 90lik 046 12 06 Telegram kanallarimizga va Instagram sahifamizga obuna bo'lib, aksiyamizdan foydalanib qolasizlar. O'tsanglar, manzilda to'liq videolari bor. Lekin qizlar, mana buni chiroyligini qaranglar, qizalog'inglarga kiygizsanglar shunaqa shirin turadi. Mana bu shortikcha, lekin yubkachaga o'xshab turadi. Mana buni bo'lsa, tagidan xohlasanglar u bu narsalar bilan kiygizsanglar ham zo'r turadi. Так o'zini kiygizsanglar ham вообще chiroyli shokolad bo'lib turadi. Razmerlari ham hozircha bor. И bu yoqda jinsi двойка larimizni turli variantlari bor mana. Shortikchalari bilan ko'ryapsizlarmi? Shortik, lekin yubkachaga o'xshab turadi. Shunaqa asal modelli, bunaqa chiroyli modelli, bunaqa chiroyli sifat, bunaqa yaxshi tovarlarni topolmaysizlar. Man ichim uzilib ketyapti sizlarga aytaverib, o'rtoqlar, nima qilish kerak? Kelish kerak, o'z ko'zinglar bilan guvohi bo'lib, shunaqa zo'r tovarlarni скидка da olib ketish kerak. Mana bularni chiroyligini qaranglar. Sakura gulli, qizlar. Sifati yaxshisi bo'ladi, 59 mingdan hech qayerda yo'q. Undan tashqari endi уже kuz ham kelyaptiyu, biza har taraflama klientlarimizni o'ylaganmiz, mana shunaqa ветровка larimizni olib kelganmiz. Но kuz kelmagan taqdirda ham, o'rtoqlar, hali ancha bor kutayotgan bo'lsanglar ham, bilolmayapmiz ob havoni. Bir qarasa yomg'ir yog'ib qolyapti, bir qarasa quyosh chiqyapti. Yomg'irli kunlarda mana shunaqa chiroyli ветровка chalarimizni kiygizib olib ketaverasizlar farzandinglarga. Bu yerda mana bunaqa розовый расцветка lari bor ekan, razmerlari ham bor. Qiz bola farzandinglar uchun ham, o'g'il bola farzandinglar uchun ham variantlarimiz bor ветровка lardanda. Hammasi faqat Yashin Kids profiliga obuna bo'lib kelgan klientlarimiz uchun shunaqa bomba narxlarda. Videoga albatta layk bosing, bizga obuna bo'ling и Telegram kanaliga o'tib olamiz. Har kuni tovarlarni обзор i Telegram kanalida bo'ladi. Mana buni qaranglar endi. Man sizlarga hozir двойка larni aytib, sizlarni qoyil qoldirdimmi? Тройка larni ham man sizlarga hozir mana 59 mingdan qilib beramanda, keling. Вообще chiroyli. Xohlasanglar, shunaqa nimchali variantdagi тройка larimiz, xohlasanglar, mana bunaqa variantlarimiz ham bor. Mana. Рубашка chasi и шортик i qani edi? Mana, короче, qizlar, mana шортик chasi, рубашка chasi. Bular двойка. Тройка li varianti уже tugab qoldi, qizlar, ulgurolmadinglar. Lekin mana bu двойка si ham mana shu premium sifatda, onajonlar, olib olish kerak. Turmush o'rtog'inglarni puliga baraka kirsin desanglar, biza mana скидка da shunaqa zo'r tovarlarni qilib beryapmiz, sifatli tovarlarni. Sizlar ham maza qilib, ham turmush o'rtog'inglarni cho'ntagi maza qiladi, ham sizni o'zingiz ham yuvib yuvib kiygizasiz, farzandingiz ham xursand bo'lib kiyib yuradi. Mana bularni ranglarini chiroyligini qaranglar, ko'ryapsizlarmi? Hammasi bir biridan chiroyli. Bulardan tashqari, mana bu yoq tarafi ham to'ldirib qo'yganmiz. Mana bu ko'ynakchalarni qaranglar chiroyligini. Bularni qaranglar, qizalog'im bo'lganda, ishoninglar, hammasini olib ketgan bo'lardim. O'zi shundoq ham o'g'illarimga olib oldim. Tavsiya qilaman, bunaqa sifat, bunaqa ko'rinish, bunaqa qimmat ko'rinishlar bunaqa narxda hech qayerdan topolmaysizlar. Xitoyga borib olaman desanglar ham, Turkiyaga borib olaman desanglar ham, bunaqa narx umuman yo'q. Shunday ekan, laykni bosgan holatda xohlasanglar, do'konimizga kelinglar, xohlasanglar, shunday skrinshot qilib заказ bersanglar ham bo'ladi. Barchalarni Yashin Kidsda kutib qolamiz. Nomer qoldiryapmiz, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Tugadi.